Arab tilini bilgan kishi Qur'ondan hukm chiqarsa bo'ladimi? Qur'ondan ma'no chiqarish degani bu juda ham chuqur bir ilm hisoblanadi. Hozirgi kunda juda ham ko'p shunaqa savollar berilyapti. Faqatgina arab tilini o'zini bilishlik kifoya qilmaydi. Balki o'sha aytaylik arab tilini qonun qoidalari, ya'ni grammatikasini, sarf nahvni yaxshi bilishligi kerak, mantiq ilmini bilishlik kerak, balog'at ilmini yaxshi bilishlik kerak, fasohat ilmini yaxshi bilish kerak, sababi nuzullar, ya'ni oyatlarni nozil bo'lish sabablari, nosix va mansux oyatlarda, muhkam oyatlarda hamma o'sha ulumul Qur'on, ya'ni Qur'on ilmiga taalluqli bo'lgan hamma ilmlarni o'rgangandan keyin oyatni o'shinisini o'rganib turib ham hech kim mustaqil ravishda undan hukm yoki fatvo olishga haqqi yo'q. Chunki uni fatvolarni fiqhdan, faqihlarning so'zidan, mana mazhab boshlarimizning fatvolaridan olinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tabarruk hadislari bor. U zot aytadilarki, kim Qur'onga o'zicha ma'no bersa, do'zaxdan o'ziga joy tayyorlabdi degan hadislari bor. Bu juda og'ir narsa. Hozirgi kunda o'zicha Qur'onga ma'no berish yoki Qur'ondan hujjat keltirish holatlari ko'payib ketyapti. Buni arabcha biladigan-ku qo'ying, hatto arabcha bilmaydigan odam o'sha Qur'onda tarjimasini olib ham o'ziga o'zi hukm chiqarib, o'ziga o'zi fatvo chiqarib yurishlari bor. Bu juda ham katta falokat desak ham bo'ladi. O'zi uchun o'sha odamni fatvo chiqarish, hukm chiqarishlik uchun albatta mo'tabar mazhabimizga, mazhab ulamolarining fatvolariga qarashligi lozim bo'ladi.